vazna 66 kilogram. Murabbiy Ahrorbek Hamidovich. Bushido bo'yicha O'zbekiston chempioni. Professional bitta jang, bitta g'alaba. Sportivni klub Temirov Namangan. Yosh. Bo'yi 178 santimetr, vazni 66 kilogram. Trener Mansurbek Ergashev Hasan Isroilov. Muay Thai bo'yicha 2 karra O'zbekiston chempioni. Professional 3 ta jang, 2 ta g'alaba. Sportivni klub Xonobod Team Andijon. Akmalbek Секунда, так, икса. Давай, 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 давай
Osman Osman'dan da zamanı görsüzü. Vur. Çap bunu da kaç. 10 litre çap çap 10 yaptı. Çap da abota da var. Ha, dur. Bana bas. Dur. Oturup buyurma ki. Qizil burchak. Yana bitta ogohlantirishdan keyin minus bal. Ey, Boris, qochsinlar ham. 2 sekunda. Zo'r, mas tugaydi. Zo'r, gap yo'q. Zo'r. Kontrol qil, oyog'i chuzib, ha? Chuzib oyog'i. Zo'r. Seniki buron, bo'lmaydi. Hamma, qo'ymanglar des, qo'yga. Voy, otur. Zo'r, pulini kontrolda, pulini kontrolda ishla, ha? Pulini tekka olma. Yo'ni go, ha? Voy, seniki. Yur çapraqqa ring çetkesiga yuraverasan. Ha, yur yur yur. Aksha chempion. Zo'r. Ey, ukam, qaysi savol? Zo'r. Yeah!
Çakıcı'dan o kadar kaydar çakıcı'da. Ha, bas.
bastırma. Hakka bastırma. Çek çek çek. Çek portiga. Zamba. Zor. Tushamiz. Ring atrofini boshlatib qo'yamiz. Nazar. O'tamiz ana lentadan. Ko'k burchak. Ipdan o'tamiz naryoqqa. Se. Ortaga. Akalar ortaga. Yetim paydika. Yirina klassni rishenie sudi pobedu odirzal. Shunaqa chiroyli turnir o'tkazyapsiz aka. Boringizga shukr. Inshaalloh bundan ham kuchli turnirlar qilamiz. Maqa tushunmadim. Assalomu alaykum. Sizlarga rahmat. Birinchi o'rinda trener Ahrorbek Hamidovich. Oldiga kelganimda yurishni ham bilmagan chaqaloq edim. Shu insonga qarshi jazolasanglar men xursand bo'lardim. Endi oshnamiz aytayapti, revansh qilaman deb. Oshna uzr. Bitta narsa aytaman. Sizni ham, meni ham hayotda ikkita inson duo qilsa, biz hech qanday yutqizmaymiz. Birinchisi murabbiyimiz, ikkinchisi ota-onamiz. Hammasining o'z o'rni bor. Oshna sizga rahmat.